ruhiye azizler dam salış bu bar narsa. Bunu inkar kılmayınız. Biz ne akidemizde bar. Çünkü Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de, Kur'an-ı Kerim'de şifa ikerliği doğrusu ayet var. Kur'an şifa. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam özleri ruhiye kılgenler. Kollarına dam salıp bütün isimlerine sürkegenler. Başkalarına şimdi işini kılışı mümkün. Lekin keyingi payette şuna kadar nima bo'lib ketdi ki uruf bo'lib qoldi. Yangi bir toifa dam soladiganlar chiqyapti. Ular o'sha jin chiqaruvchilar. Odamlar ruhiy xasta bo'lganlarni ham tabibga ko'rsatmasdan haqiqiy o'zi ruhiy muolaja qilish kerak bo'lganda ham ular aldab olib boryapti-da, keyin bu narsani kuchaytirib yuboryapti. Bu yerda qancha bemazagarchiliklar bo'lyapti, qancha dinimizga zararlar bo'lyapti. Shuning uchun xo'p, nima qilishimiz kerak? Jin bor deyapsizlar deb aytish mumkin. Jin bor. Odamlarni vasvas qiladi, odamlarga yomonlik qiladi. Lekin buni panohini biz kimdan izlashimiz kerak? Folbindanmi, kohindanmi, kimdan? Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamning bu muolaja to'g'risida ajib bir ehtiyotini qilish uchun aytadigan hadislarni eslab o'tamiz. İmam Buhari'de keladi. Abu Hurayra radıyallahu anhu aytadilar. Bilasizlar, Abu Hurayra radıyallahu anhu juda ham ko'p hadis rivoyat qilgan mashhur sahobalardan. Abu Hurayra aytadilarki, meni deyaptilar, bir kuni payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam bir mas'uliyatli ishga mas'ul qilib qo'yildilar. Ya'ni odamlardan yig'ilgan zakot, sadaqot ushurlarini o'sha qarab turishlik va shuni tasarrufida turishlikni topshirig'ini bergan ekanlar. Ya'ni o'sha ombor himoyasiga qo'ygan. Abu Hurayra aytadilarki, men o'sha to'plangan boylikda hamma narsani qo'riqlab o'tirgan edim, kechqurun bir o'g'ri kelib qoldi dedilar. O'g'ri kelib, o'g'irlik qilayotganda men ushlab oldim dedi. Ushlab olgan edim, haligi o'g'ri yig'lab uzr so'rab, "Ey Abu Hurayra, meni kechir. Men bola chaqam och, juda ham qiyinchilikdan, nochorlikdan shu ishni qildim. Endi qaytib qilmayman. Meni kechir" deb yig'ladi. Qarasa haqiqatda ham kambag'al bolalarini o'rtaga qo'yapti. Abu Hurayra radhiyallohu anhu haliginga qarab, "Mayli, kechirdim, lekin boshqa bunaqa o'g'irlik qilmagin" deb uni chiqarib yubordilar. Ertalab payg'ambarimiz alayhisalom keldilarda Abu Hurayra radhiyallohu anhu bilan ko'rishib turiblar. "Ha Abu Hurayra, nima bo'ldi kechqurun o'g'ri?" dedilar. Hayron Rasulimiz alayhisolatu vasallam gapida. Hech kim bilmagan, lekin Alloh bildirdi-da payg'ambarimiz alayhisolamga. Shuna Abu Hurayra, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, u kambag'al ekan, bolalari ko'p ekan, muhtojlikdan shu ishni qilgan ekan, qaytarib berdi, qaytib qilmaslikka va'da berdi" degan edilar. Rasulimiz alayhisalom, "Ha, yolg'on gapiribdi, u yana qiladi" deb qo'ydilar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu qilmasa kerak deb umid qiluvdi. Ertasiga yana keldi, ha shu o'g'ri, qarang. Yana ushlab oldilar. "Ey, sen meni kecha Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldida xijolat qilding, men bugun olib boraman" degan edi. Do'ti fig'on qilib yig'ladim. "Meni kechirgin, uzr, boshqa qilmayman. Shu yana men shu nima bo'ldim, shu bolalarim ochligi uchun qiynalganim uchun va hokazo" deb yig'laganida yana rahmi kelib yana qo'yib oldi. Ertasiga payg'ambarimiz alayhisalom keldida yana Abu Hurayra, "Nima qilding o'g'rini?" dedilar. "Yana qo'yib yubordim" dedi. Yig'ladi, uzr so'radi, "Boshqa qilmayman" dedi. Deyodilar Rasulimiz alayhisalom, "U yana qiladi" dedilar. "U yolg'on gapirdi" dedi. Endi Abu Hurayra radhiyallohu anhu niyat qildilarki, endi ushlab olsam buni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga olib boraman, qo'lini kestiraman. Endi kechirmayman deb qasd qilib uxlamasdan kutib o'tiruvdi. 3-chi kuni yana o'g'irlikka keldi. Endi ushlab olib aytuvdi, haligi to'tibxon qilganiga ham quloq solmadi. "Ya, olib boraman, men seni Rasulullohning topshirig'i 2 marta meni xijolat qilding. Oxiri hali o'g'ri aytdiki, agar meni qo'yib yuborsang, senga hech kim bilmaydigan bitta ilm o'rgataman" dedi. "Nima ilm?" deganida, "Agar sen har kuni kechqurun oyatal kursini Allohu la ilaha illahu al hayyul qayyumni oxirigacha o'qisang, senga birorta jin, birorta shayton yaqinlashmaydi" dedi. "Shuni o'rgataman" dedi. Haligina eshitdi-da, "Bo'pti" deb qo'yib yubordi ilmni olgandan keyin. Yana payg'ambarimiz alayhisalom kelib, "Nima bo'ldi o'g'ri Abu Hurayra?" deyodilar. "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, u yana keldi-yu, lekin bir gap aytdi, bir ilm o'rgatdi, shundan qo'yib yubordim" deganida, "Nima o'rgatdi?" dedi.
U aytdiki, kim kechqurun tunda oyatal kursini o'qib yotsa, unga jin ham shayton ham kelmas ekan deb o'rgatdi. Shundan keyin qo'yib yubordim deganida payg'ambarimiz alayhisolam unga qarab, u yolg'onchilarning yolg'onchisi, kazzob, eng yolg'onchi, lekin shu gapni rost gapiribdi dedi. Bilasanmi Abu Hurayraga, bilasanmi u kim edi dedi. Kim dedi? U shayton edi dedilar. Shayton o'zi qo'rqadigan narsani bilmasdan aytib qo'ydi-da. Alloh shunday qildi-da. Shayton jinlarning eng kattasi. Mana shu o'zi o'rgatib ketdi. Agar dedi oyatol kursini o'qilsa, men kela olmayman, mana izdoshlarim ham kela olmaydi deyapti. Ha biz har xil bo'lmag'ur narsalarni qilgandan ko'ra mana shu rasulimiz alayhi salot va salam o'rgatgan bo'yicha muolaja qilaylik. Bolalarimizga ham o'zimizga ham oyatol kursini o'rgatib qo'yaylik, o'qisin. O'zimiz ham o'qib yuraylik. Oyatol kursi o'zi juda ham katta bir savoblik. Bu oyatol kursi haqida biz bir nechta juma gapirishimiz mumkin aslida. Bugun endi mavrudi kelganda aytib o'tib ketyapmiz. Ba'zi namozlarda hatto oyatol kursini o'qimay chiqib ketamiz. Aslida farz namozdan keyin oyatol kursini o'qigan odamni jannatdan to'xtatishlik faqat o'lim to'xtatib turadi. O'ldi jannat degan gaplar bor. Qanchalik bu muqaddas, lekin shuni qilmaymiz. Ana o'sha oyatol kursini o'qishimiz kerak. Undan keyin yana bir gapni o'rgatganlar payg'ambarimiz alayhisolam. O'sha jinlar, shaytonlar azizlar birovlarning uyiga osmondan bir joydan kirishlikka ijozat yo'q ekan. Ular kirsa faqat darvozadan kirar ekan. Shunaqa Alloh qoida qilib qo'yganda endi hammasiga ijozat berganda mana shu darvozadan. Shayton jinlar kelib bir inson darvozasini oldida to'planib turar ekan. Agar kim uyiga kiryotib, darvozasini ochayotib, Bismillahir Rahmanir Rahim deb kirsa uyiga, eshikni tayida turgan jinlarning, shaytonlarning kattasi yonidagilarga aytar ekanki, ketdik, bu yerda bizga joy yo'q der ekan. Bismillah deyildimi, endi bu uyiga kirilmas ekan. Bu uyda bizga joy yo'q, qaytdik deydi ekan. Ovqat yetganda kim bismillah desa ham, ular aytar ekan, bu yerda bizga taom yo'q, qaytamiz deb. Endi kim uyga kirganda bismillah aytmasa, ovqat yeganda bismillah aytmasa, o'sha shayton kattasi aytar ekanki, mana bizga tunaydigan joy, mana bizga taom topildi dedik. Demak, muolajasini, imkoniyatini Alloh berib qo'ydimi? Hech narsadan cho'chimasdan, hech narsadan qo'rqmasdan Allohga tavakkal qilib, oyatol kursini o'qib, bismillah deb halol pok bo'lib tahoratla yuradigan bo'lsa, hech narsa yo'q azizlar. Hech kim zarar keltirmaydi. Allohning irodasisiz hech kimga zarar keltira olmaydi. Kim bo'lishdan qat'iy nazar. Ana shuning uchun biz faqatgina Allohga tavakkul qilishligimiz va bu borada juda ham ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Inshaalloh bizni mu'min musulmonlar, bizni xalqimiz, men o'ylaymanki, mana shu har qanday folbin bo'lsin, har qanday bir o'zicha odamlarga bir yordam beraman deb aldab qilayotganlarni yo'liga yurmaslik kerak. Hozir ko'payib ketdi. Ko'rinishini juda chiroyli qilib olgan, soqollarni qo'yib olgan, chiroyli kiyinib, chakmonlarni kiyib olsa odamlar ishonib qolyapti sodda. O'qiyotgan Qur'oni Qur'ondan emas. Qayerdagi bir narsalarni o'qiyapti. Dam solish ruqiya faqat Qur'ondan bo'ladi. Ba'zi duolardan bo'ladi. Hadisda ko'rsatilgan duolar bor. Ammo lekin o'zicha bir narsalarni o'ylab chiqib, qandaydir bir boshqa o'sha shaytoniy ishlarni qilayotganda birortasiga ishonib bo'lmaydi azizlar. Bundan o'zimizni saqlashimiz kerak. Yaxshisi o'zingiz har kuni o'sha oyatol kursini o'qib, surai Fotihani o'qib, surai Ixlosni, surai Falaq, surai Nosni o'qib, o'zingizga o'zingiz dam solib yursangiz inshaalloh har doim bu narsalardan xoli bo'lamiz. Asosan o'sha hasad bo'lsin, sehr bo'lsin, ilmi amal bo'lsin, hammasini shifosi mana shu surai Falaq bilan surai Nosga joylangan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga Alloh taolo mana shuni shifo qilishlik uchun nozil qilgan. Shunday ekan, ehtiyot bo'lishligimiz lozim. Yana bir narsa borki, o'sha bir narsalardan shumlanish, gumon qilish, bu narsa ham bizni dinimizda yo'q azizlar. Bunday bo'lsa undoq bo'larmish. Aytaylik, bir xilgilar boy o'g'lidan shumlanadi, qora mishiqdan shumlanadi, yana ba'zi bir raqamlardan shumlanadi. Dinimizda bu narsa yo'q. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bundan qaytardilar.
o'zlari aytadilarki, Rasulimiz alayhisolatu vasallam uch narsadan hech kim salomat bo'lolmaydi. Ya'ni doim ummatda shu narsa bo'ladi. Gumon, shumlanish va hasad. Agar gumon qilsangiz ro'yobga chiqarmang, shumlansangiz qaytmang va hasad qilsangiz o'zingizni tiying deganlar. Demek, shumlanganimizda bu narsani tasdiqlamasligimiz, bunga yo'limizdan qaytmasligimiz kerak. Umuman shumlanishdan o'zimizni ehtiyot qilmoqligimiz lozim bo'ladi.